Aziz Mahmud Xudoyi qissasi. Men bas qil ey nafs. Yozuvchi Fatih Duman. Tarjimon Avazxon Umar. Istanbuldagi bir joy. Bugun sen. Har bir go'zallik ortida mashaqqat bormi? Allohim, bunchalar uzun bo'lmasa bu yo'l. Xuddi tugamaydigandek uzun. Oyoqlarim esa o'zimga bo'ysunmayapti. İstanbul avvalgidek orzu qiladigan shahar emas. Bo'g'ilib ketyapman. Bosh olib qochib ketgim kelyapti bu shahardan. Ammo qochish ham dardimga malham bo'lmasligini juda yaxshi bilaman. Bir necha soatdan beri davom etayotgan yo'l azobi, tirbandlik, shovqin, suron, ammo bularning hech biridan qochib keta olmayapman. Oyoqlarimda yurishga mador qolmadi. Bir avtobusdan boshqasiga o'taman, keyin yana piyoda yuraman, yuraveraman. Manzilga yeta olmagan qadamlar o'ngga solimga qaramay, atrofga quloq solmay davom etmoqdaman. Hayotim tartibsiz, alg'ov-dalg'ov. O'zim sevgan ishni qila olmadim. İstagan kitoblarimni o'qiy olmadim. Orzularim ushalmadi. Yolg'izman. Ha. Ha, yolg'izman. Hech kimim yo'q. Lekin men mana shu yolg'izligimni sevaman. Aslida dunyoda eng katta saodat yolg'iz qola olganlarning saodatidir. Ehtimol yolg'izlik yolg'iz qola olmaslikdir. Shu bois men yolg'izligimga shukr qilaman. Istanbulning qaysi bir yeridaman? Qayerda ekanimni o'zim ham bilmayman. Ertalabdan beri kezib yuribman. Insonlarning yuziga qarab darddan boshqa narsani ko'rmadim ochig'i. Balki shundanmi qochishga joy topa olmadim. Bu yerlardan ketkim kelaveradi. Yolg'iz qolib o'zim bilan dardlashadigan insonlardan yiroq, sokin bir yerni qidiraman. Qaniydi o'zimni tanixolik ichiga ota olsam. Bir tomondan fikru xayolim mana shu yo'llar bilan band bo'ldi. Bir tomondan esa qayerga ketayotganimni bilmay, his qilmay aylanib yurdim. Bir necha tor ko'chadan o'tib, keng maydondan chiqdim. Transport harakati uchun yopiq bo'lgan, bir-birini tanimaydigan, u yoqdan bu yoqqa yugurib yurgan odamlar bilan gavjum maydon. Ko'chaning ikki tomonida har xil do'konlar bor. Odamlar u do'kondan bu do'konga kirib chiqib yurishibdi. Kimdir bor ovozi bilan kuladi, yana kimdir u yoqdan bu yoqqa o'tadi. Men esa ularni kuzatayapman. Keyin sekin-sekin yurib, atrofdagi do'konlarning oynalariga qaradim. Bir dunyo ma'nosiz rasmlar yopishtirilgan, har xil mayda-chuyda sotadigan qator do'konlar, odamlar qay biriga kirishni bilmay xalak. Bularning bari menga pulni behuda narsaga sarflashdik tuyuldi. O'zimni shunday deb ovutgan kishi bo'ldim. Har qalay, ichimdan kelgan ovoz shunday deb hayqirdi. Men esa ichimdagi ovozga ishondim. Biroz yurgach, bir do'konga kirib qolibman. Do'kon juda gavjum, lekin sokin edi. Birdan quloqlarim ostida nay ovozi yangiradi. Atrofga huzur tarildi. Keyin bilsam, men do'kon deb kirgan joy kitob do'koni ekan. O'zimga o'zim kulib qo'ydim. Rostdan ham pul sarflashni bilmayman. Odam degan ham pul sarflash uchun kitob do'koniga kiradimi? Shunday bo'lsa-da, do'kondan darhol chiqib ketmadim. Javonlarga terib qo'yilgan kitoblarga birma-bir qarab chiqdim. Qanday kitob ekaniga, muqovasida nima yozilganiga ham qarab o'tirmadim. Aslida xayolim quloqlarimda qolib ketgan nay ovozida. Uni hamon eshitib turibman. Bu nay degan cholg'u asbobni kim o'ylab topganini bilmayman, ammo kim ijod qilgan bo'lsa ham, ich-ichimdan uning haqqiga duo qildim. Qo'limga bir nechta kitob olib, o'zimcha qarab chiqqan kishi bo'ldim. Axir bu yerga adashib kirib qolganim bilinib qolmasin deyman-da. Mendan ancha yosh, osqingina qiz shu do'konda ishlashini ko'rsatib turgan kiyimi bilan yonimga kelib, "Biror yordam kerakmi?" dedi. "Yordam bera olmaysiz, yaxshi qiz," degim keldi-yu, lekin deya olmadim. Xijolat bo'lib qo'limdagi kitoblardan birini qizga uzatdim. Qizginaning orqasidan kassaga borib, kitobni sotib oldim-u, tashqari chiqdim. Qo'limdagi qanday kitobligiga ham qarab qo'ymay, yana odamlar orasiga kirib ketdim. Olomon orasidan bir amallab o'tib, ko'chaning oxirigacha bordim. Yo'lning oxiri dengiz sohili ekanini bilaman. Dengizni tomosha qilish, uni tinglash menga huzur bag'ishlashini sezib turibman. Shuning uchun bo'lsa kerak, dengizga olib chiquvchi har qanday yo'lni yaxshi ko'raman. Sohilga kelgach hech kim yo'q. Odamlardan uzoq joy qidira boshladim. Shuning uchun oshxona yoki kafelarga kirmadim.
sohilning narigi uchida eski mashinada orasiga kotlet solingan non, choy, suv kabi mayda-chuydalarni sotayotgan odamni ko'rdim. Eng chekkadagi yog'och o'rindiqdan biriga o'tirdim. Men o'tirgan stolga hech kim kelmasligi uchun stol atrofidagi qolgan 3ta o'rindiqni olib, boshqa joyga qo'ydim. Qo'limdagi kitobni stol ustiga tap etib tashladim. Ko'p o'tmay, yonimga bir bola keldi. Nimagadir bu kichkina bolakayda ma'sumlik ko'rdim. O'zimga o'zim ma'sum bo'lmagan bolalar ham bo'lar ekan deb qo'ydim. Nima uchun bunday g'alati o'yga bordim bilmayman. U mendan nima kerakligini so'radi. Gapirishga majbur bo'ldim. Har yarim soatda bitta finjon choy olib kelishini aytib, uni o'zimdan uzoqlashtirdim. Ko'zlarimni dengiz to'lqinlaridan uza olmayman. Xayol surishni orzu qilyapman-u, ammo tayinli bir xayol ham kela qolmayapti. İki tirsagimni stolga qo'yib, boshimni egib, ko'zlarimni yumdim. Nimalarnidir o'yladim, lekin nimani o'zim ham bilmayman. Mening dardim bir necha soat avval bo'lgan voqealar emas, ora-sira hammada bo'lgani kabi, bu yerlardan uzoqlashib, yolg'izlikka ko'milishni istayapman. Mana shu olamondan uzoqlashib, o'zimga yaqinlashgim kelyapti. Nima uchun, kimdan, qayerga, qayerdan kabi savollarni bermay, boshim oqqon tomonga, uzoqlarga ketsam deyman. Vaqtga, soatlarga qarab o'tirmay, shunchaki ketishni istayapman xolos. Ko'zlarimni ocha olmayapman. O'zim bilan o'zim gaplashayapman. Haligi bolakayning choyni stolga qo'yishi bilan ko'zlarim birdan ochilib ketdi. Lekin boshimni ko'tara olmadim. Ko'zimni yana yummoqchi bo'ldim, lekin xayollarim tum-taraqay tarqab ketib bo'lgan edi. To'satdan biroz avval stol ustiga qo'yilgan kitobga ko'zim tushdi. Ahvolimga kulib qo'yib, kitobga qaradim. Kitobning sarlavhasi g'alati edi. Ma'nosini tushunmadim. Aslida bu kitobni nima uchun olganimni ham bilmayman. Muallifning ismiga qaradim, lekin o'lay agar tanimadim. Bu ismni avval ham eshitmagan ekanman. Bekor sotib olibman, pul uvol bo'libdi deb qo'ydim ichimda. Tavakkal qilib hech kim olmaydigan kitobni olganim uchun uyaldim to'g'risi. So'ng kitobni qo'limga olib yaxshiroq qaradim. Maqsadsiz shunchaki nazar soldim. Kitobning nomi men edi. Bu nima degani bo'ldi ekan deb o'ylab qoldim. Sarlavhaning tagiga Aziz Mahmud Xudoyi deb yozilgan edi. Asar shu kishi haqida bo'lsa kerakda. Kitob hech diqqatimni tortmadi. Bir necha sahifa o'qiganimdan keyin muallifning surati chiqdi. Surat tagida yozuvchi haqida bir necha jumlalar bor ekan. U juda ham yosh ekan. Buning uchun otning kallasidek yurak kerak. Bu yoshdagi odam nima ham yozardi deb qo'ydim o'zimcha. Lekin to'g'risi men qilmagan ishni qilgani, xayol sura olgani uchun hasad ham qilib qo'ydim. Chunki xayol sura olgan inson erkin insondir. Yozuvchida ham, menda ham bir xil vaqt bor. Uning ham, mening ham vaqtim bir kunim 24 soatdan iborat. Lekin adib mana shu soatlarning ichida yozishga vaqt ajratganiga hayratim oshib ketdi. Menga yetmayotgan vaqt unga qanday qilib yetyapti ekan-a deb o'ylab qo'ydim. Keyin kitobning orqa muqovasiga qaradim. U yerda yozilgan satrlar diqqatimni tortdi. Men siz bilan dardlashadigan o'sha nafs haqida hikoya qilib beraman. Shunday ekan, bu kitobni nafsingiz tilidan xitob qilinadigan bir hikoya deb qabul qilgaysiz. Ammo shuni bilingki, qalbimizga mana shularni vasvasa qilgan ham nafsimizdir. Bizlarni ishdan qoldirgan, aldab suldagan ham nafsdir. Va hatto ichingizdan bir ovoz sizga bu kitobni aslo o'qima deyotgan bo'lsa, bilingki bu ham ana o'sha nafsning ovozidir. Har bir kitobning o'z egasi bor deydilar. Ajab emaski bu kitob faqatgina siz uchun yozilgan bo'lsa. Bu kitob xuddi men bilan gaplashayotgandek edi. Biroz g'alati bo'ldim. Yuzimga sevinch yugurdi. Kitobdagi jumlalari ko'nglimni ilitdi. Har holda bu yozuvchi gaplashishni emas, yozishni afzal ko'rgan bo'lsa kerak. Ehtimol men kabilar uchun gapirish emas, o'qish yaxshiroqdir deb qo'ydim. Keyin esa tuzgan jumlalarimning jo'yali ekanini his qilib, ichimdan sevinib hayratlandim. Yana kitobning old muqovasiga ko'z tashlab, bu safar unga diqqat bilan qarab chiqdim. Kitobning nomi, yozuvchining ismi hech biri menga tanish emas. O'zimdan ancha yosh bu yozuvchining menga ayta oladigan, kitobiga qiziqtira oladigan
nima gapi bo'lishi mumkin deb o'yladim. Lekin kitobning samimiyati meni o'ziga tortaverdi. Balki haqiqatan ham bu kitob men uchun yozilgan bo'lsa-chi, balki bu kitob mening ichki ovozimdir deya xayolimdan o'tkazdim. İçimden oku degan bir ovoz yangiradi. Men bu ovozga darhol quloq soldim. Kitobning muqovasida shunday deb yozilgan edi. Aziz Mahmud Xudoyi, men bas qil ey nafs, Fatih Dumon. Kitobni ochib faqat vaqt o'tishini his qilish uchungina o'qiy boshladim.